Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan men Alisher. Bugungi videorolikimiz Navoiy mashina bozorida sizlarni qisqacha mashina narx-navolar bilan tanishtirib o'tib ketishga harakat qilaman. Qani unda biz boshladik. Bozorimizning ko'rinishi, mashina ko'p, xaridorlari ham o'ziga yarasha. Mana do'stlar, Cobalt avtomashinamiz. Yili necha aka buni? 23. Yili 23. Kraskasi? Toza 15 ming yurgan benzin. Kraskasi toza, 15 ming kilometr yurgan. Benzinda, gazi yo'q. Aziz do'stlar, mashinani ichi. Bagajlari. Telefon nomerlari 93lik 954 954 00 00 77. 77. Bemalol mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Navbatda Cobalt avtomashinamiz do'stlar. Ondan vurgan bu lan. Tonirovkalar urilgan. Salon holati do'stlar. Yil necha aka buni? 2018-yil. Probegi 160 ming. 160 ming. Kraskasi qanaqa? Bitta kirlosda petnosi bor. Bitta krilosda petnosi bor aziz do'stlar. Telefon nomeringiz necha aka? 90lik. 90lik 739 739 80 08. 80 08. Bemalol mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Tak, Malibu avtomashinamiz 2.4 atmosferni 2. 2.4 atmosferniy, yili 2018, kraskasi 3-4 ta detalda bor. 3-4 detalda bor ekan aziz do'stlar. Ha, qulfi bu. Mashina 183 ming yurgan. Mashinani probegi 183 ming kilometr yurgan. Kraskasi 3 ta detalda bor. Qayerlarda bor Petno kraskasi? sepilgan, Krillorlarga sepilgan, yana bir ikkita detallarga sepilgan, tekshirtira oladi. Aha, 130 million berib kredit davom ettirsa ham bo'ladi. aha. Milliy bankdan chiqqan krediti ham foizi kamroq. Tak, общий summasi qancha bo'ladi uni? Общий 230 ga hisoblanadi, 130 million pul beradi, 100 million qolganini davom ettiradi. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 97lik 97lik 322 322 02 02. 02 02. Bemalol mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. 230 million. Naqdga 230 million so'm Kami bor. kami bor. Telefon qilaversinlar, gaplashamiz, savdosini qilamiz. Bo'ldi aka, gap yo'q. Navbatdagi avtomashinamiz Lacetti 108. Yili nechi dedingiz aka? 2010-yil. Kraskasi? Kraska yarimta joyi bor uni. To'liq bo'lgan detal yo'q. To'liq bo'lgan detal yo'q. Bitta yarimta joyida bor. Probegi nechi? Ikki kuruq yurgan probegi aziz do'stlar. Salon holatlari. Narxi qancha aka? Puli 75 million. 75 million. Variant Yo'q, na. faqat naqdga, ha? Ha, satib chiqarganmi? Nomer telefon 99lik 99lik 750 750 89. 80 09. Bemalol mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar aziz do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi aziz do'stlar. Yil necha aka? Yili 2019-yil. Пробег i? 143 ming. Краска si qanaqa? Toza. Краска toza, narxi? 120 million kam. 120 million so'm kami bor, aziz do'stlar. Metan o'rnatilgan. Salon holatlari. Пробег i, aziz do'stlar. Telefon nomeringiz necha aka? 94lik 94lik 844 844 00 0077. Bemalol mana shu telefon nomerlariga, aziz do'stlar, telefon qilishingiz mumkin. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Kanalni layk va подписка bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Ishlaringizga omad.